Mana kech bo'lishiga qaramasdan, Gulchehra Zahriddinova ustozimizdan подарка olish bu hammaga ham emas. Davom etamiz. Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum. Xayrli kech, hurmatli, qadri baland Greenleaf oilam. Mana bugun 28 noyabr, soat nechi? Soat Shu soat 8. Но, bizni haligacha ishlayapmiz, ish to'xtamayapmiz. 24 soat bizada radar yoqib bo'ladi. И mana hozir yangi ham taklifimiz, dilerni takliflari, Shahnozaxon qaror berdilar bizlar bilan ish boshlashga. Xush kelibsiz, Shahnozaxon. Man juda ham xursandman, что siz bizani oilamizga qo'shilganingiz uchun. Bu boshlagan ishlarimiz xayrli, barakatli va davomli bo'lsin inshaalloh. Nima maqsadlar bilan, nima orzular bilan kirgan bo'lsangiz, hammasi amalga oshsin. Birgalikda sayohatlarga boraylik, ajoyib sayohatlarga. Birgalikda eng zo'r mashinada yuraylik. Inshaalloh, mana shu yerda olayotgan daromadlaringiz sumkalaringizga, seyflaringizga, shkaflaringizga sig'may qolsin. Iloyim, mana shu. Faqat yaxshi kunlar bizada Greenleafda bo'lsin. И mana Greenleaf tarafdan bizda mana shu sovg'a topshirmoqchiman. Mana shu sovg'alarni ishlatib, yana ham go'zal bo'lib, yana sog'lom bo'lib, har bitta xonadonga yetib kelinglar Greenleafga. Greenleafda zo'r imkoniyatlar. Tabriklayman sizni, xush kelibsiz Greenleafga. Achon qilib qo'yaman. Achon.